Tanlovga jami 730 ta video rolik kelib tushdi. Shundan 207 tasi saralab olindi. Video mahsulotlar malakali ekspertlar kengashi tomonidan onlayn ovoz berish yo'li bilan aniqlandi. Abdulatif Haydarov tanlovning eng yaxshi animatsion rolik nominatsiyasida qatnashib g'olib bo'ldi. U 1988-yilda Toshkent viloyatining Bekobod tumanida tug'ilgan. Toshkent Axborot texnologiyalari universitetini bitirgan. Tanlovga bir varakayiga ikkita video rolikini taqdim etdi. Kitob tafakkur ziyosi mavzuidagi roliki ikkinchi o'ringa munosib topildi. Chat tomonda ko'rsatilgan uyda endi shu ilmliklar soddaroq ko'rinishdagi uy. Ilmli insonlar ko'proq yashaydigan uy. Bunda qanaqadir ziyo, nur tarqalib turibdi shu uyda. O'ng tomondagi sal hashamatliroq uy, nursizroq ko'rsatilgan va rolikning oxirida shu narsa shunday ko'rsatiladiki, shu ikkinchi uyda ham yorug'lik o'zidan ziyo tarqatadi, tarqatishni boshladi, chunki bu yerda ham shu kitoblar o'qish ko'proq boshlandi degan ma'noda ishlangan rolik edi. Feruzbek Soburov 26 yoshda, u 2018-yilda Urganch davlat universitetini tugatgan. Tanlovda buyuk ajdodlar merosi nominatsiyasi bo'yicha qatnashdi. Uning ukasi Azizbek bilan tayyorlagan ushbu roliki buyuk ajdodlarimizning boy ilmiy va adabiy merosini targ'ib qilishga qaratilgan bo'lib, yosh avlodni ajdodlar merosiga hurmat ruhida tarbiyalashga xizmat qiladi. Muhammad ibn Muso al-Xorazmiy 783-850 yillarda yashagan matematik, astronom, geograf, ilm-fan tarixidagi ilk qomusiy olimlardan biri. Videorolik tayyorlash uchun to'plagan ma'lumotlarim tomoshabinga tezroq yetib borish va uni osonroq tushunib olish uchun animatsiya yo'nalishini tanladim. Rolik davomida buyuk bobokalonimiz al-Xorazmiy bizga qoldirgan meroslari haqida ma'lumot beruvchi personajni milliy libosda kiyintirishga qaror qildim. Albatta, bu men uchun biroz vaqt oldi va qiyinchilik tug'dirdi. Lekin men shunga qaror qildim ki, oddiygina shu bir element personajning ustidagi kiyim ham milliyligimizni aks ettirsin va hozirgi zamon yoshlarining har xil modadagi kiyimlarni kiyayotgan paytida milliy g'urur, milliy urf-odatlarimiz aks etgan liboslarni targ'ib qilishga harakat qildim. Kamola Atxamova hamda Ruxsora Ortiqova O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti harbiy jurnalistika yo'nalishida tahsil oladi. Ular tomonidan tayyorlangan videorolik tanlovning zamonaviy texnologiyalar nominatsiyasi bo'yicha g'olib bo'ldi. Mazkur videorolikda zamonaviy texnologiyalarning asl kelib chiqish tarixi haqida qimmatli ma'lumotlar jamlanganki, u hech bir tomoshabinni befarq qoldirmaydi. Konditsioner Navoiyning g'oyasi desam, fransuz olimi Jan Shabani mendan ranjishi mumkin. Ammo bu fakt. Navoiy Farhod va Shirinda "Ki har sori lavhi erur tabiya, birida yelu birida o't tamiya" deb yozadi. Menimcha izohlashning aslo hojati yo'q. Yana qaytaraman. Avval g'oya, keyin ixtiro. Tanlovda bu kabi ilmiy va tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan roliklarni ko'plab uchratish mumkin. Muhimi shu orqali iqtidorli yoshlar o'z salohiyatlarini yuzaga chiqarishga harakat qilishdi. Ular orasidan ertaga buyuk rejissyor va kino arboblar yetishib chiqsa, ajabmas.